Lazbek. O, assalomu alaykum, брат im. O, qachon qarasan, shu telefon o'ynagan o'ynagan. Men xayol qilib o'tiribman. Uni kulishlarini, qoshlarini, lablarini. Ada bolalar qiynalyapti. Tur qaralash bor. Mana senga ish kerakmi? Men topib beraman senga. Ishni eshakka beradi narx. Men sizga ishmanmi, eshakmanmi? Ishingga ham o'zingga. Og'iz ko'rasan sanlarga. Sanlarni mana shu o'tadigan. Hozir ko'rasan. Men seni ko'ryapman. Kanalda sen yurmaydigan vaqtda Qanaqa shogirdga boradan yo'q yaxshi. Gado bo'ldi. Gado bo'ldi. Amin. Amin. Allohim o'z ishlarimni rivojini bergin, qolganlarini o'zing bilasan. Sanaqa bu shogird boradan yo'q yaxshi.